O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida 24-aprel juma kuni aholi bandligini ta'minlash va iqtisodiyot tarmoqlari faoliyatlarini tiklash masalalari muhokamasiga bag'ishlangan navbatdagi video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Bu haqda Prezident matbuot xizmati xabar berdi. Video selektor yig'ilishida Farg'ona va Qashqadaryo viloyatlarida iqtisodiyot tarmoqlarini barqaror ishlatish, aholi bandligini ta'minlash, ehtiyojmand oilalarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash masalalari muhokama qilindi. Ta'kidlanishicha, ayni paytga qadar Farg'onada 120 nafar, Qashqadaryoda 6 nafar fuqaro koronavirus bilan kasallangan. Karantin davrida Farg'onada 10 ming, Qashqadaryoda 11 mingta korxonaning ishlab chiqarish ko'rsatkichlari keskin kamaygan. Buning oqibatida ayni paytda ishsizlar soni oshgan. Bundan tashqari Farg'onada 56 mingta, Qashqadaryoda 91 mingta ehtiyojmand oila mavjud. Yig'ilishda Sog'liqni saqlash vazirligi va ushbu viloyatlar hokimlariga kasallik yuqtirish xavfi yuqori, o'rta va past darajada bo'lgan tuman hamda faoliyat turlari tahlil qilib, karantin cheklovlarini bosqichma-bosqich yumshatish bo'yicha respublika komissiyasiga taklif kiritish topshirig'i berildi. Avvalroq 24-aprel hisobidan Qashqadaryoda 2 kishi, Farg'ona viloyatida 19 kishi, ular orasida 3 oylik chaqaloq ham koronavirusdan sog'aygani ma'lum qilingan edi. Eslatib o'tamiz, Prezident Shavkat Mirziyoyev 20-aprel kuni bo'lib o'tgan yig'ilishda koronavirus aniqlanmagan hududlarda karantin cheklovlarini bosqichma-bosqich yumshatish yuzasidan topshiriq bergan edi. Prezident tomonidan 22-aprel kuni o'tkazilgan video selektorda O'zbekistonning koronavirus qayd etilmagan hududlarda sanoat korxonalari va klasterlar o'z ishini qayta boshlagani ma'lum qilindi. O'zbekistonda 24-aprel soat 10:00 holatiga ko'ra koronavirus infeksiyasini yuqtirib olganlar soni 1778 nafarni tashkil etmoqda. Mamlakatda 15 martdan buyon koronavirusga chalingan bemorlarning 617 nafari esa sog'aygan. 8 kishi esa kasallik oqibatida vafot etgan.